assalomu alaykum siz o'zbekiston milliy universiteti ijtimoiy fanlar fakulteti falsafa va mantiq kafedrasi katta o'qituvchisi falsafa tarixi bo'yicha falsafa doktori xurshid ilhomovich toshevning qadimgi dunyo falsafasi tarixi kursi doirasida berib borilayotgan maruzalarini tenglab tomosha qilmoqdasiz bugun sizlar bilan arastu falsafasiga bag'ishlangan silsilaviy ma'ruzalarimiz ya'ni maruzalar siklini boshlaymiz kim? biz odatda muayyan mutafakkir yoki falsafiy maktab qarashlari xususida gapirar ekanmiz uni kichik ma'ruzalar ko'rinishida hukmingizga havola etib bormoqdamiz bugun ham sizning hukmingizga aynan arastu falsafasiga bag'ishlangan birinchi ma'ruzamizni taqdim etmoqchimiz bugungi ma'ruzamiz quyidagi masalalarni yoritishga bag'ishlanadi jumladan birinchidan biz arastuning hayot yo'lini va uning arastu, arastu, tassnifu, isa, arastu ki, qarashlari shakllanishiga ta'sirini ko'rib chiqamiz ikkinchidan arastu asarlarining tasnifi ularning qisqacha mohiyati va sharhi bilan tanishamiz uchinchidan esa arastuning Aflotun g'oyalar haqidagi qarashlariga bo'lgan e'tirozlarni ko'rib chiqamiz va nihoyat to'rtinchidan arastuning fanlar tasnifiga oid qarashlarini siz bilan o'rganamiz arastu milotdan avvalgi 384-383 yillarda frakiyadagi makedoniyaga qo'shni bo'lgan stagira shahrida tavallud topgan uning otasi nikamax makedoniya qiroli amintaning saroyida vrach ya'ni tabib bo'lib faoliyat olib borgan shu tufayli ham aristotel akademiya makedoniyaning poytaxti bo'lgan peli shahrida podsholar endi o'sha qirollar saroyiga tegishli bo'lgan koshonalarda yashagan va saroy hayotiga bir muncha yaqin bo'lib o'sha saroy hayoti muhitida tarbiya topgan aminta o'sha makedoniya quroli filipning otasi bo'ladi keyinchalik u aristotelni o'z o'g'li makedoniyalik iskandar aleksandr makedonskiy uchun ustoz sifatida tarbiyalash uchun saroyga chaqirgani ma'lum bu haqida biroz keyin suhbatlashib o'tamiz ko'rib turganingizdek arastu yuksak intellektual muhitda madaniy muhitda katta bo'lgan saroyda va u o'n besh yoshida ota onasidan yetim qolganidan so'ng arastuning tog'asi uni tarbiya qilib uning uh, uh, dunyoqarashi va tarbiyasi umuman jismoniy kamoloti bilan shug'ullanadi va eng qiziq jihati shundaki mana bugungi kun uchun ham dolzarb jihati shundaki arastuning tog'asi jiyanidan garchi o'sha paytlarda bir muncha qimmat bo'lsa ham kitob sotibe sotib olish uchun pul ayamaydi va jiyaniga tinimsiz juda ko'p marta kitoblar olib beriladi bu kitoblar biz o'sha misol uchun hozirgi kun bilan solishtiradigan bo'lsak elektron kitoblar bor bosma kitoblar bor kitob sanoati juda yaxshi yo'lga qo'yilgan u paytlarda kitoblar faqatgina ki xatolik yo'li bilan qo'ldan qo'lga ko'chirilib uh, hosil qilingan uh, yaratilgan kitoblar bo'lgan aynan mana shunday kitoblarni arastuning tog'asi unga bir necha marta xohlaganicha qo'pol qilib aytganda sotib olib bergan bular o'sha qo'lyozma bo'lganligi uchun ham uh, kitoblar bir muncha qimmat bo'lgan ana shu kitob uchun bo'lajak mutafakkirning dunyoqarashi ma'naviy olami shakllanishi uchun biror bir uh, moliyaviy to'siq qo'ymagan tog'asi arastunning kelajakda yetuk faylasuf, faylasuf muallimi avval uh, nomlariga uh, sazovor bo'lishiga shu sharafli nomlarga ega bo'lishiga sabab bo'ladi bu uh, bevosita shu arastunni hayotidagi uning dunyoqarash shakllanishiga ta'sir ko'rsatgan o'ziga xos omillardan biri sifatida ko'rsatilishi mumkin 1800 kechirasiz meloddan avvalgi 366 365 oltmish yillarda ya'ni 18 yoshida arastu aflatun akademiyasiga o'qishga kirish uchun aflatonga shogird tushish uchun afinaga tashrif buyuradi flatun akademiyasida o'zining 20 yillik umrini o'tkazgan mutafakkir mazkur maskanda mazkur ta'lim maskanida yetuk mutafakkir va faylasuf bo'lib yetishadi boshqacha qilib aytganda nafaqat aflotunning yetuk shogirdi platonning yetuk mukammal shogirdi qolaversa aflotun g'oyalarini ham tanqid qila olgan undanda yetukroq mutafakkir bo'la olgan insoniyat tafakkuri taraqqiyotida juda katta burilish yasagan yetuk mutafakkir qomusiy olim o'z davrining albatta qomusiy olimi yetuk mutafakkir buyuk faylasuf sifatida aynan aflotun akademiyasida shakllanadi buning uchun unga yuqorida ta'kidlaganimizdek yigirma yil umrini sarflaydi arastu aflotun akademiyasida o'qir uning ya'ni aflotunning qarashlarini uning tamoyillarini g'oyalarini juda yaxshi o'zlashtiradi aflotun qarashlarining o'z navbatida himoyachisi keyinchalik esa tanqidchisiga ham aylanadi qolaversa aflotin qarashlarini himoya qilib uning qarashlarini rivojlantira borib mazkur yo'nalishga o'ziga xos yangicha bir tus beradi yangicha yo'nalish kiritadi miloddan avvalgi 347 yilda aflotin vafot etganidan so'ng aflotun akademiyasiga Spivsiv ismli bir aflotinning shogirdi bosh bo'ladi va u akademiya faoliyatini butkul boshqacha yo'nalishdan olib bora boshlaydi bu esa arastuning yetuk yit olim sifatida shakllanib ulgurgan arastuning qarashlariga pozitsiyasiga hayotiy maslaklariga va falsafiy g'oyalariga mos kelmaganligi tufayli aflotun akademiyasi ayni paytda afina shahrini ham tark etib ayni yilda bir ming milutan avvalgi uch yuz qirq yettinchi yilda kichik osiyoga qarab yo'l oladi bu paytdan boshlab arastu aflaton akademiyasidagi do'sti ksenokrat bilan birgalikda assa shahrida yashay boshlashadi bu shaharda ular aflotunchilar erast va karisk karisk bilan birgalikda o'zlarining maktablariga asos solishadi bevosita mazkur maktabning uh, ochilishiga assadagi atarneya shahri tirani qiroli germe homiylik qiladi mutafakkir assa shahrida 3 yil davomida yashab pesiada nomli bir ayolga uylanganligi haqida ma'lumot mavjud keyin esa lesbos oralidagi matelen shahriga jo'nab ketadi keyinchalik uning shogirdi bo'lgan tiafrast arastuning o'sha lekey maktabini boshqargan shogirdi tiafras bilan birgalikda mazkur shaharda uh, hayotini davom ettiradi arastuning hayotidagi mazkur davr bir muncha uh, muhim uh, ahamiyatga ega negaki chunki u o'sha assa shahrida o'zining ma'ruzalarini o'qigan bo'lsa maktab tashkil qilib uh, demak o'zining shaxsiy qarashlarini shakllantira boshlagan bo'lsa o'zini ilk ma'ruzalarini shakllantiragan bo'lsa metelen shahrida ya'ni o'sha tiafrast tug'ilgan metelen shahrida tiafrast bilan birgalikda hamkorlikda tabiiy ilmiy tajribalar sinovlar o'tkazib bu boradagi qarashlarini ham bir muncha mustahkamlab oladi bir so'z bilan aytganda ayni davr afinadan keyingi davrlo arastu hayotida uning qarashlari tabiiy ilmiy qarashlari falsafiy ilmiy qarashlari shakllanishida muhim kichik davr bo'lsada muhim muddat vazifasini bajargan melotdan avvalgi uch yuz qirq uchinchi va uch yuz qirq ikkinchi yillar stagiralik arastu ıı, ya'ni arastu stagiriy hayotida katta burilish sodir bo'ladi bu yillarda bu yillarda ayni sanada makedoniya qiroli filipp uh, arastuni o'z o'g'lini o'z o'g'li bo'lgan ya'ni butun yunoniston va butun dunyo tarixida katta burilish yasagan aleksandr makedonskiy iskandar zulqarnayn yoki deylik makedoniyalik aleksandrni uh, tarbiyalash uning uh, ma'naviy kamoloti bilan shug'ullanish uchun uh, saroyga chorlaydi va bu uh, arastu hayotida uh, ulkan uh, davrni ulkan bir yangi bosqichni boshlab beradi albatta buyuk sarkarda va buyuk mutafakkir faylasuf o'rtasidagi munosabatlar ularning o'zaro suhbatlari saboqlari ya'ni aristotelning aleksandr aleksandr makedonskiyga bergan saboqlari to'g'risida judayam kam ma'lumotlar yetib kelgan bizga yetib kelgan ma'lumotlardan shunisi ma'lumki arastu iskandar zulqarnayning aleksandr makedonskiyning butun uh, yunonlarni akadem shaharlarni uh, makedoniya bayrog'i ostida birlashtirish g'oyasiga qo'shilgan ya'ni aristotel ham shu g'oyani qo'llab quvvatlagan ammo uh, arastu iskandarning uh, varvarlarni ya'ni yunon bo'lmagan xalqlarni ellinlashtirish ya'ni yunonlashtirish va ularni yunonlar bilan teng qatorga qo'ygan bir qatorga qo'ygan holda bitta bayroq ostida birlashtirib katta global mamlakat hosil qilish borasidagi qarashlarini qo'llab quvvatlamagan degan ma'lumotlar yetib kelgan bu ma'lumotlar ham u qadar ishonarli emas har holda shunday ma'lumotlar falsafa tarix naisligida de mavjud bu o'rinda aleksandr makedonskiy ustozi arastudan tarixiy nuqtai nazardan bir muncha ilgarilab ketgan ya'ni arastu faqatgina yunonlar shaharlarini birlashtirish makedoniya bayrog'i ostida birlashtirish g'oyasini tarafdori bo'lgan bo'lsa iskandar keyinchalik tarixiy nuqtai nazardan juda yuksak ishlarni amalga oshirib butun dunyo bo'ylab o'zining yuksak yurishlarini amalga oshiradi va dunyo mamlakatlarini varvarlarni ya'ni yunon bo'lmagan xalqlarni ham yunonlashtirib ilinlashtirib ularni ham o'z mamlakati qatoriga o'z mamlakati hududiga qo'shib oladi hatto bertra rasselning butun dunyo yevropa g'arbiy yevropa falsafasi tarixi nomli asarida arastu va Uh, iskandar zulqarnayn makedonskiy aleksandr makedonskiy o'rtasidagi suhbatlar o'ta uh, zerikarli bo'lganligi uh, va uh, iskandar zulqarnayn aleksandr makedonskiy arastuning uh, uzundan uzun zerikarli ma'ruzalarini eshitmaganligi uh, borasidagi fikrlar taxmin qilib uh, istehzo ko'rinishida yumor ko'rinishida aytib o'tilgan bo'lsada har holda uh, iskandar zulqarnaynning uh, yuksalishida dunyoqarashi takomillashishida uning ustozi arastuni qarashlari tarbiyasi yuksak bo'lganligi shubhasiz arastu, arastu iskandar zulqarnayn taxtga kelguniga qadar makedoniya saroyida ya'ni arastuning tarbiyachisi sifatida o'z faoliyatini davom ettiradi bu taxminan miloddan avvalgi uch yuz o'ttiz oltinchi yillarga to'g'ri keladi Uh, hattoki uh, arastu bundan uh, sal ertaroq ham uh, uh, stagiraga qaytgan bo'lishi mumkin degan taxmin bor chunki uning uh, shogirdi iskandar zulqarnayn uh, juda katta yurishlarga tayyorgarlik bilan band bo'lgan va uh, milotan avvalgi uch yuz o'ttiz besh uch yuz o'ttiz to'rtinchi yillarda arastu afinaga keladi va bu yerda likeylik uh, apalon ehromi atrofidan joy olib o'zining maktabiga asos soladi va uning maktabi likey deb atalai boshlanadi ana shu ehrom nomiga zamonaviy bizning zamonaviy lug'atimizdagi litsey atamasi terminologiyamizdagi litsey atamasi aynan o'sha likey so'zidan kelib chiqqan bu yerda u o'z maktabiga asos soladi afinada arastu o'z ma'ruzalarini likey maktabida sayr qilib uh, amalga oshirilganligi tufayli ya'ni likey bog'larida sayr qilib o'z um, uh, ma'ruzalarini o'qiganligi tufayli uning maktabi uh, yunoncha peripatos yoki uh, bugungi uh, zamonaviy falsafa tarixi navislik atamasiga kirib kelgan peripatetiklar maktabi nomini oldi peripatetiklar degani sayr qilib yuruvchilar degan ma'noni anglatadi keyinchalik ayni o'rinda aytib o'tish lozimki nafaqat aristotelning o'sha paytda aristotel bilan yuzma yuz ko'rishgan shogirdlari balkim arastuning izdoshi bo'lgan keyingi davr mutafakkirlari ham jumladan o'sha arastuning izdoshlari bo'lgan alkindiy forobiy singari sharq mutafakkirlari ham arastuning izdoshi degan ma'noni anglatilishi uchun sharq peripatetiklari sharq mashshoinlari deb ham ataladilar garchi ular Ar arastu izidan yurib likeyda birgalikda u bilan undan yuzma yuz to'g'ridan to'g'ri ma'ruzalar tenglashmagan bo'lsada aristotelning shogirdlari sayr qilib yuruvchilar peripatetiklar deb nomlanganligi tufayli keyingi davr uh, mutafakkirlari ham aristotel ta'limotini sharhlagan o'rgangan uning ta'limotini qayta ishlab davom ettirgan mutafakkirlarni ham aksariyati jumladan sharq mutafakkirlari ham peripatetiklar uh, yoki sharq peripatetiklari deb uh, ataladi arastu o'zining lekey maktabini aflotun akademiyasiga qarama qarshi qo'yadi va bu yerda uh, ao uh, arastuning bir muncha uh, yillari umrining bir muncha yillari o'tadi va ayni maktabda arastu falsafasi tizimga tushib o'zining yakuniga yetadi deyish mumkin ayni maktabda uning qarashlari o'z nihoyasiga yetadi likeyda aristotel o'z darslarini ikki ko'rinishda olib borilgan birinchisi ekzoterik geleyning xabar berishiga ko'ra ekzoterik Uh, bunda asosan ritorika notiqlik san'ati dars berilgan bo'lsa uh, keyingisiakro uh, e esoterik uh, yo'nalishdagi darslar bo'lgan bunga metafizika fizika va dialektika kirgan esoterik uh, ya'ni o'sha maxsus tayyorgarlikka ega bo'lgan uh, talabalar uchun o'quvchilar uchun berib boriladigan darslar ertalab eksoterik uh, uh, yo'nalishdagi darslar esa kechki paytda olib borilgan Uh, esoterik yo'nalishdagi darslarning uh, yana bir nomi akroatik uh, darslar ham deb atalgan bunga maxsus tayyorgarlik ko'rgan uh, talabalargina tashrif buyurishgan uh, ekzoterik uh, darslarga esa uh, kechki darslarga esa uh, barcha tashrif buyurishi mumkin bo'lgan endi dastlab o'sha uh, aflotun uh, akademiyasiga o'xshab aristotel likey uh, maktabida ham nafaqat shunchaki talabalar va olimlar nig yig'indisi balki o'zaro bir hamjamiyat sifatida ham ko'rish mumkin o'zaro do'stlik iliqlik iliq munosabat iplari bilan bog'langan rishtalari bilan bog'langan o'zaro bir yaqin do'stlar hamjamiyati olimlar hamjamiyati sifatida ham ko'rsatish mumkin likeyda uzoq muddatli darslar turli xil tajribalar tadqiqotlar amalga oshirilgan bu tadqiqotlarni amalga oshirish turli xil asarlar yozish tajribalarni amalga oshirish uchun esa juda ko'p manbalar kerak bo'lar edi tabiiy ravishda işte. ya'ni masalan deylik aristotelning falsafa tarixiga oid ko'plab biz fikrlarini ma'lumotlarini bilamiz asarlaridan mana shunday bir o'z faoliyatini boyitish uchun darslarini ma'ruzalarini boyitish uchun hamda talabalar tayyorgarlik ko'rish uchun ham Uh, arastu likey maktabida ulkan kutubxona tashkil qilinganligi haqida ma'lumot mavjud o'rni kelganda shuni ham aytib o'tish kerakki arastu afinaga qaytgan paytida juda boy e'tiborli uh, makedoniya saroy qiroli uh, saroyiga yaqin inson sifatida qaytadi juda obro'li inson sifatida qaytadi hattoki garchi uh, aniq uh, bo'lmasa-da, hattoki o'sha iskandarning unga ilmiy tadqiqot uchun muayyan uh, moliyaviy ko'mak berganligi haqida ham ma'lumotlar mavjud albatta bu ma'lumot unchalik uh, aniqlikka ega emas qat'iy tekshirilmagan lekin hatto shunaqa uh, ma'lumotlar ham uh, falsafa tarixi navisligida shunaqa bir afsonaviy ma'lumotlar ham uchraydi miloddan avvalgi uch yuz yigirma uchinchi yilda iskandar uh, makedonskiy aleksandr makedonskiy iskandar zulqarnayn vafotidan so'ng afinada arastuga bo'lgan munosabat ham o'z navbatida o'zgaradi chunki afina makedoniya bayrog'i ostida bo'lishni xohlamasdi va o'sha makedoniyaga bo'lgan makedoniyaga nisbatan bo'lgan norozilik kayfiyati bevosita o'sha makedoniya saroyiga yaqin arastuga ham o'sha aleksandrning ustoziga ham a, tegmasdan o'tmadi bu munosabatlar ya'ni aristotelga ham e, ayblor ayblovlar e'lon qilindi unga ham turli xil taqiblar boshlanadi e, rasmiy e, jihatdan arastuga xudosizlikda ayb xudosizlik e, aybi qo'yiladi xuddi o'sha suqrotga qo'yilganday yoki anaksagorga qo'yilganidek e, bir paytlar o'sha e, arastu e, atarneya e, terani e, germeyga atab madheya yozgan unda o'sha germeynni xudoga o'xshatgan albatta uni o'lmas mangu yashaydigan demagan bo'lsaa ham xudoga o'xshatganligi tufayli ana shu asarini vaj qilib olib afinaliklar arastuni xudosizlikda ayblashadi va arastu halkediyaga ketishga majbur bo'ladi o'zini maktabi likeyni shogirdi tiafrastga qoldirib o'zi esa halkeyaga jo'nab ketadi va uch e, yuz yigirma ikkinchi yil pilotdan avvalgi uch yuz yigirma ikkinchi yil sanasida xalkedyada e, vafot topadi aristotel asarlari haqida gap ketar ekan uning asarlari o'tgan ungacha bo'lgan faylasuflar suqrotgacha bo'lgan faylasuflar suqrot demokrit aflotun asarlaridan bir muncha farq qiladi uning asarlarini o'qirkansiz bugungi bir ə, akademik uslubdagi akademik stildagi asarlarni o'qiganday bo'lasiz muammolar doirasi aniq qo'yilgan muammo bir necha aspektlarga jihatlarga bo'lib o'rganilgan imkon qadar muammoning deyarli barcha taraflarini o'sha aristotel davrida ma ma'lum bo'lgan aniqlash imkoni bo'lgan barcha jihatlarini qamrab olishga urinilgan qiyosiy tahlillarni hattoki falsafiy tarixiy asarlarida yoki asarlaridagi shunaqa falsafa tarixiga bag'ishlangan qism qismlarida xiyosiy tahlillarni ham uchratishimiz mumkin umuman bir so'z bilan aytganda arastu asarlari o'zgacha bo'lgan e, ya'ni arastugacha bo'lgan davrda e, davrdagi mutafakkirlar asarlaridan keskin farq qiladi asosiy xususiyati e, nisbatan akademik e, uslubda yozilganligi bilan ajralib turadi arastu asarlarini umumiy ma'noda ikki guruhga ajratish mumkin esingizda bo'lsa ma'ruzamiz avvalda aytgan edik e, uning Lekey maktabida darslar ezoterik va ekzoterik shaklda olib borilgan xuddi shu dars olib borish shakliga muvofiq saboqlarni olib borish olib borish shakliga muvofiq asarlari ham ezoterik va eksoterik asarlarga bo'linadi ekszoterik asarlari ommaga mo'ljallangan ya'ni likeyda o'qimayotgan likeyda tahsil olmayotgan barchaga mo'ljallangan dialoglar shaklida yozilgan asarlar boshqacharoq qilib aytsak bu ar arastu ijodining aflotun ta'siridagi davri deyish ham mumkin aflotuncha uslubda yozilgan asarlar ham deyish mumkin esoterik asarlar esa faqatgina maxsus tayyorgarlikka ega bo'lgan likey maktabida o'quvchi tahsil oluvchilarga mo'ljallangan asarlar bo'lgan ekszoterik asarlari deyarli bizgacha yetib kelmagan ularning nomi yoki e, ekszoterik asarlarning ayrim fragmentlarigina bizgacha yetib kelgan bular qatoriga ritorika haqida falsafa haqida kabi e, asarlarni kiritish mumkin bo'lar ekan shuningdek uning e, farovonlik atrofida g'oyalar atrofida evdem yoki ruh haqida nomli dastlabki asarlari ham o'sha eksoterik tasnifga guruhga kiruvchi asarlari ham mavjudligi haqida ma'lumotlar bor ularning ayrim parchalari yetib kelgan xolos yoki nomlari ayrim doksograflar tomonidan yoki falsafa tarixlari tomonidan eslatib o'tilgan deyarli ulardan bizgacha aniq biror bir yaxlit asar yoki ularning tahliliga bag'ishlangan biror bar bir ma'lumot yetib kelmagan korpus aristotilikum deb nomlanadi aristotelning bizgacha yetib kelgan asarlari to'plami ya'ni korpus majmua degan ma'noni anglatadi sizga falsafa tarix navisligidan ma'lum bo'lishi mumkin agar ma'lum bo'lmasa korpus degani majmua ya'ni aristotel asarlarining majmuasi asa deb nomlanadi Uh, bu aristotel asarlarining majmuasi uh, uning mantiqqa bag'ishlangan arganon asari uh, bilan boshlanadi argonon deb nomlangan o'sha uh, umumiy mantiqqa bag'ishlangan asarlari kategoriyalar uh, talqin haqida birinchi analitika ikkinchi analitika topika sofistik raddyalar kabi uh, asarlarni traktatlarni o'z ichiga qamrab oladi ulardan so'ng esa fizika osmon haqida kelib chiqish va yo'q bo'lish haqida meteorologik logika asarlari sha arganondan keyin turadigan asarlar hisoblanadi keyinchalik shogirdlar tomonidan tartiblashtirilgan bu tartib psixologiyaga bag'ishlangan jon haqida asari o'n to'rt uh, kitobdan tashkil topgan metafizika asari axloqiy asarlari sirasiga uh, esa nekamax axloqi nekamax etikasi katta axloq yoki axloq kabri o'zbek tilida mavjud mazkur asari evdem etikasi evdem axloqi va politika asarlari kiradi biologiyaga bag'ishlangan asarlariga esa hayvonlar tarixi haqida uh, hayvonlarning qismlari haqida hayvonlarning harakatlanishi haqida hayvonlarning kelib chiqishi haqida shuningdek uning e, poetika e, va ritorika nomli asarlari ham mavjud poetika asari o'sha badiiy janrlarga bag'ishlangan asar ritorika e, notiqlik san'atiga bag'ishlangan asar hisoblanadi ammo mazkur asarlarda ham muayyan falsafiy g'oyalar e, aks etib turgan arastu asarlari ar, ro'yxatidan ham ko'rinib turibdiki u o'ta qomusiy olim bo'lgan o'z davrida shug'ullanishi mumkin bo'lgan deyarli barcha fan sohalari bilan shug'ullangan barcha ilmlar bilan shug'ullangan ekan demak hattoki tabiiy fanlar bilan ham shug'ullangan va shunga ko'ra fanlar tasnifini ham amalga oshirilgan ma'ruzamiz so'ngida bu haqida ham qisqacha to'xtalib o'tamiz arastu asarlarini ko'rib chiqarkanimiz va uh, uning faoliyatini ham ko'rib chiqdik ayniqsa asarlarida bildikki uh, dastlab uh, arastu aflotinning uh, juda sodiq shogirdi izdoshi uning qarashlarining himoyachisi bo'lgan keyinchalik esa asta sekinlik bilan o'zining shaxsiy falsafiy qarashlarini, uh, uh, qarashlarini ham shakllantirgan va ayni jihat tufayli yigirma yil uh, platon Akademiyas, akademiyasida floton akademiyasida tahsil ola turib arastuga flotonga arastu o'z raddyalarini bildirgan ayniqsa uning g'oyalar haqidagi qarashlariga jiddiy qarshi chiqqanligini biz falsafa tarixidan bilamiz arastuning mashhur gapi bor aflotun mening do'stim va ustozim ammo haqiqat undanda ustun degan mashhur hikmatli so'zini eshitgan bo'lishingiz kerak va ana shu hikmatli so'z bejizga aytilmagan chunki aflotin o'sha arastu o'z qarashlarini aflotindan aflotin g'oyalaridan ta'sirlanib yaratgan bo'lsada hali uni o'sha metafizikaga bag'ishlangan qarashlarni ham ko'rib chiqamiz aflotinning g'oyalar haqidagi qarashlariga jiddiy qarshilik ko'rsatadi ayniqsa buni o'sha arastu o'zining metafizika asarida mazkur raddiyalarni rivojlantiradi va aytadiki aflotinning g'oyalar haqidagi qarashlarini kelib chiqishi bevosita o'sha geraklitning hissiy olamdagi barcha narsalar uh, doimiy o'zgaruvchan oquvchan ekanligi shu tufayli uh, oquvchan ekanligi g'oyasini afloton oladi va aytadiki o'sha o'sha parmenit g'oyalarini eslasak eliy maktabi vakillari esa bunga uh, muxolif o'laroq uh, butun borliq o'zgarmas turg'un uh, uh, yaxlit yagona holda ekanligini aytib o'tadi geraklit esa o'zgaruvchan ko'plik holatida doimiy oquvchanlik holatida ekanligini aytadi va e, iliy maktabi vakillari esingizda e, bo'lsa e, parminit va zinon e, faqatgina aynan mana shu olam qotib turganligi uchun o'zgarmas bo'lganligi uchun unda haqiqiy bilimni olish mumkin olam haqida haqiqiy bilim bo'lishi mumkin degan fikrni ilgari surishadi suqrotgacha bo'lgan davr e, mutafakkirlarni aksariyatida mana shu qarash sezilib turadi va aflotun ham ana shu ikki oqimni qiyosiy tarzda o'rganib o'zgaruvchan olamdan haqiqiy ya'ni hissiy dunyodan haqiqiy bilim olish mumkin emas ya'ni o'zgaruvchan olam albatta bu hissiy dunyo ya'ni sezgilar orqali bilish mumkin bo'lgan dunyo olam va bu sezgilar orqali bilish mumkin bo'lgan moddiy hissiy dunyo bizga hech qachon aniq bilim bermaydi umuman bilim bermaydi u faqat shunchaki bizga saroblar illyuziyalarni berishi mumkin degan qarashni ilgari surganligini arastu o'zining metafizika asarida aytib o'tadi ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsak arastuning g'oyalar haqida aflotinning g'oyalar haqidagi qarashlari aynan shu geraklitning olam o'zgaruvchanligi haqidagi g'oyasidan chiqarilgan xulosa yoki parmenit va geraklit qarashlarini qiyosiy tahlil qilish oqibatida ok, kelib chiqqan xulosa ekanligini orasida o'zining metafezika asarida ko'rsatib o'tadi endi bizga ma'lumki aflotin o'sha g'oyalarni umumiy tushunchalar deb atash bilan bir qatorda ayni umumiy tushunchalarni tushunchalar alohida borliq ekanligini hissiy dunyoga bog'liq bo'lmagan ulardan mustaqil hattoki birlamchi borliq ekanligini ta'kidlab o'tgan edi va eng qizig'i ana shu birlamchi transedent hissiy olamga bog'liq bo'lmagan biz yashab turgan narsalar dunyosiga bog'liq bo'lmagan borliq ekanligini ta'kidlab o'tganligiga arastu e'tiroz bildiradi aflotunga qarshi arastu e'tirozlarini ya'ni arastuning aflotunning g'oyalar haqidagi g'oyalarning mustaqil borliq ekanligi haqidagi birlamchi borliq ekanligi haqidagi qarashlariga bo'lgan e'tirozlarini umumlashtirgan holda to'rtta guruhga to'rt guruhga ajratish mumkin ya'ni to'rtta e'tiroz shaklida umumlashtirish mumkin arastuning birinchi e'tiroziga ko'ra g'oyalar hissiy dunyo haqida hech qanday bilim bermaydi bu e'tirozni tahlil qiladigan bo'lsak hissiy dunyodagi narsalar g'oyalarning shunchaki nusxalari hisoblanadi yoki teskarisi g'oyalar hissiy dunyoning nusxasi hisoblanadi endi aflotin nuqtai nazaridan kelib chiqadigan bo'lsak g'oyalar birlamchi hissiy dunyo ularning nusxalari hisoblanadi endi agar aflotin nuqtai nazaridan kelib chiqadigan bo'lsak arastu tanqidini tushunishda masalan deylik siz qo'lingizdagi telefonni oladigan bo'lsak ana bu telefon Uh, degan predmet mavjud masalan qo'lingizda turgan deylik galaxy s to'qqiz telefoni mavjud uh, yoki deylik iphone o'n telefoni mavjud deylik uh, lekin uh, bulardan tashqari aflotunga ko'ra alohida telefon g'oyasi ham mavjud endi telefon g'oyasi nima telefon g'oyasi deganda de nima tushuniladi telefon g'oyasi deganda de, dunyodagi barcha telefonlarning uh, xususiyatlarini o'zida jamlagan tushuncha va alohida borliq tushuniladi bu tushuncha o'sha barcha masalan dunyodagi barcha masalan deylik iphone galaxy redmi <imitation> uh, huawey barcha artel deysizmi barcha uh, yoki deylik shahar telefonlari hammasini xususiyatlarini o'zida jamlagan telefon tushunchasi mavjud va bu tushuncha alohida ontologik mohiyatga ega ya'ni bu tushuncha alohida borliq ham demak uh, telefon tushunchasi barcha telefon degan predmetlarni xususiyatlarini aks ettirar ekan uh, demak unda bir yangi bilim yo'q u alohida bilim bermaydi uni o'rganishdan foyda yo'q shunchaki biz uh, mavjud telefonlarni xususiyatlarini umumlashtirsak ya'ni bir joyga jamlasak bo'ldi g'oyalarga ehtiyoj yo'q bu albatta nisbatan soddaroq tahlil shunchaki e, talabalar siz sizga tushunarli bo'lishi uchun mazkur sodda tahlilni e, amalga oshiryapmiz e, arastu ta'biri bilan aytganda de, demak e, g'oyalar hissiy dunyodagi predmetlarning nusxalari ekan ya'ni ularning barcha xususiyatlarini o'zida jamlagan ekan demak e, g'oyalarda hissiy dunyodagi predmetlar xususiyatlaridan boshqa hech qanday alohida jihat yo'q demak shunga ko'ra ular hissiy dunyo haqida hech qanday bilim bermaydilar ya'ni gnosologik jihatdan g'oyalar hissiy e, dunyoni bilishda foydasiz ekanligini e, tushuntirmoqchi bo'ladi ar arastu o'zining birinchi e'tirozida arastuning uh, aflotin g'oyalar nazariyasiga ikkinchi e'tirozi esa ayni e'tirozning uh, birinchi e'tirozdan kelib chiqadi va aytiladiki nafaqat uh, g'oyalar olami hissiy dunyoni nafaqat hissiy dunyoni bilish uchun foydasiz balki hissiy uh, dunyodagi predmetlarning mavjud bo'lishi uchun ham foydasiz ekanligini aytib o'tadi chunki arastuning fikriga ko'ra g'oyalar hissiy dunyo kelib chiqishida hissiy dunyo kelib chiqishida ishtirok etish kerak ya'ni hissiy dunyodagi masalan deylik telefon degan predmetni o'zida o'sha telefon g'oyasi mavjud bo'lishi kerak telefon degan tushuncha yoki telefon degan g'oya telefon degan predmetni o'zida mavjud bo'lishi kerak aflotimga ko'ra esa telefon tushunchasi telefon degan siz qo'lingizda ushlab turgan predmetdan alohida mavjud bunga bog'liq emas shunchaki aflotin uni aytadiki telefon g'oyasi afflotin telefondamaan sizga tushunarli bo'lishi <g Fry> uchun aytyapman telefon g'oyasi yoki inson g'oyasi insonning hissiy insonning ya'ni jismoniy insonning vujudga kelishida ishtirok etgan deydi yoki deylik o'sha telefon g'oyasi siz ushlab turgan telefonning vujudga kelishida ishtirok etgan deydi xuddi bu o'sha pifagorchilar barcha narsalar sonlarga taqlid etadi deganda bir ifodani anglatadi arastu ham aynan biz aytgan fikrni aytib o'tadiki pifagorchilar aytardiki deydi narsalar son sonlarga taqlid qiladi degan fikr bilan aflotunning g'oyalar olami hissiy dunyo yaralishida ishtirok etadi hissiy predmetlar yaralishida ishtirok etadi degan fikri deyarli bir xil deydi va bu ko'rinib turibdiki masalan deylik alohida telefon degan tushuncha mavjud bo'lsa yoki telefon degan g'oya mavjud bo'lsa va alohida telefon degan predmet mavjud bo'lsa demak ikkalasini o'rtasida hech qanday bog'liqlik mavjud emas ekan arastu shunday xulosaga keladiki demak hissiy olamning mavjud bo'lishida ham ə, ya'ni ontologik jihatdan ham g'oyalar olami hissiy dunyo uchun foydasiz degan fikrga keladi arastuning uchinchi e'tirozi Uh, ikki qismdan iborat bo'ladi uh, bu uchinchi e'tirozga ko'ra g'oyalarning o'zaro munosabatida va g'oyalar olamining o'zaro munosabatida va g'oyalar olamidagi g'oyalarning o'zaro munosabatida va g'oyalar olamining hissiy dunyoga bo'lgan munosabatida nomantiqiylik mavjud ekanligini nomantiqiy tushuntirilganligini aytib o'tadi masalan uh, birinchi jihatni ko'rib chiqamiz uh, g'oyalar deylik umumiy g'oyalar xususiy g'oyalar uchun birlamchi hisoblanadi ya'ni umumiy g'oyalar xususiy g'oyalarning substansiyasi hisoblanadi deydi aflotin endi arastu shunday e'tiroz bildiradi bir g'oya ayni paytda bir g' boshqa bir g'oyaga nisbatan boshqa bir xususiy g'oyaga nisbatan umumiy g'oya bo'lishi ham mumkin va undan ham boshqa uchinchi g'oyaga nisbatan esa xususiy g'oya bo'lishi ham mumkin masalan deylik Uh, avtomobil tushunchasini olamiz avtomobil g'oyasini olaylik avtomobil g'oyasi yengil avtomobil g'oyasiga nisbatan umumiy tushuncha uh, ya'ni umumiy g'oya yengil avtomobil tushunchasi uh, esa xususiy g'oya demak avtomobil tushunchasi avtomobil g'oyasi yengil avtomobil g'oyasiga nisbatan substansiya vazifasini bajaryapti endi avtomobil g'oyasining o'zi esa transport g'oyasiga nisbatan xususiy uh, tushuncha ayni paytda transport g'oyasi avtomobil g'oyasiga nisbatan substansiya vazifasini bajaryapti ana endi bu yerda mantiq arastoga ko'ra mantiqiy ziddiyat kelib chiqyapti avtomobil g'oyasi ayni paytda substansiya va ayni paytda substansiya emas ya'ni uh, yengil avtomobil g'oyasiga nisbatan substansiya transport g'oyasiga nisbatan esa substansiya emas demak ko'rinib turibdiki arastu aytyapti bir paytning o'zida bitta g'oya ham substansiya ham substansiya emas ya'ni substansiya bo'lmasligi ham mumkinmi degan savolni qo'yyapti biz bilamiz qadimgi yunon falsafasida xususan o'sha mumtoz davr falsafasida aynanlik nozik aynanlik ya'ni aniqlik izchillik ziddiyatsiz bo'lish bu o'sha mumtoz yunon falsafasini o'ziga xos talabi edi va arastu shundan kelib chiqib aytyaptiki ayni paytda e, avtomobil g'oyasi e, deylik bir o'rinda substansiya bir o'rinda substansiya emas ko'rinishda namoyon bo'lyapti bir o'rinda substansiya bo'ladi bir o'rinda substansiya bo'lmayapti demak e, avtomobil g'oyasiga nisbatan ziddiyatli qarash vujudga keladi albatta siz e, bu yerda savol qo'yishingiz mumkin arastu davrida avlotun davrida avtomobil degan g'oya bo'lganmi tushuncha bo'lganmi degan savolni qo'yishingiz mumkin albatta bo'lmagan bunaqa tushuncha shunchaki sizga tushunarli bo'lish uchun men bugungi hayotimizga bugungi hayotimizdagi e, voqelikdan misol olib tushuntiryapman sizga yaqinroq va tushunarliroq bo'lishi uchun arastu e, aflotn g'oyalar nazariyasiga e'tirozining 3-chi e'tirozining 2-chi qismi esa quyidagicha tushuntiriladi masalan deylik alohida inson g'oyasi mavjud va inson odam g'oyasi mavjud va alohida hissiy odam mavjud demak ular o'rtasida hech qanaqa bog'liqlik mavjud emas ana endi ana shu ikkita olamni bog'lash uchun yana bitta ham hissiy ham hissiy dunyo bilan ham g'oyalar olami bilan o'xshashlikka ega bo'lgan uchinchi olamga zarurat tug'iladi ana endi uchinchi olam bilan hissiy dunyoni bog'lab bog'laydigan yana bitta olamga ehtiyoj tug'iladi va bu cheksiz davom etaveradi demak arastuning mazkur e'tirozi uchinchi odam o'zi arastu ta'biri bilan aytdim arastu misoli bilan tushuntirdim sizlarga uchinchi odam uh, degan nomni olgan demak uh, 'shu har bitta uh, g'oyalar va g'oyalar olami va hissiy olamni bog'lash uchun alohida yana bitta ikkalasini birlashtiradigan olam ularni har ikkisini birlashtirish uchun yana alohida olam -al va hokazo va hokazo bu cheksiz davom etaverishini uh, ta'kidlab o'tadi arastuning aflotin g'oyalar nazariyasiga to'rtinchi e'tirozi esa quyidagicha arastuga ko'ra aflotinning g'oyalar olami hissiy dunyoning eng muhim bo'lgan xususiyatlaridan biri bo'l hisoblanuvchi harakat yoki kelib chiqish yoki deylik yo'q bo'lish jarayonni tushuntirishga qodir emas ya'ni hissiy dunyoda sodir bo'ladigan o'zgarishlar va harakatlar jarayonni tushuntirishga qodir emas chunki g'oyalar olami alohida hissiy dunyoga bog'liq bo'lmagan yopiq e, doira yopiq olam hisoblanadi va hissiy olam esa alohida g'oyalar olamidan ajratilgan dunyo olam hisoblanadi va shu natijada hissiy dunyoda ro'y beradigan harakatlarni tushuntirishga g'oyalar olami hech qanday imkoniyat yaratmaydi ya'ni hissiy e, dunyoda sodir bo'layotgan baribir afloti ming o'tkinchi desin uni e, sarob desin o'zgaruvchanlikni uz, e, va boshqa turli xil atamalar bilan atamasin nima bo'lganda ham biz uni hissiy dunyoda sodir bo'layotgan harakatlarini ko'zimiz bilan ko'rib beshta sezgimiz bilan sezib turibmiz biz bilib turgan ko'z o'ngimizda sodir bo'lib turgan jarayon va su ana shu o'zgarishlar jarayonini hissiy dunyoda sodir bo'layotgan o'zgarishlar jarayonini g'oyalar olami tushuntirishga qodir emas degan e'tirozni bildirib o'tadi <coughs> umuman olganda arastuning aflotin g'oyalar olamiga bo'lgan e'tirozlari uning o'sha g'oyalar olami hissiy dunyodan alohida ajralib turganligi alohida borliq ekanligi hissiy dunyo bilan bog'lanmaganligi transsendent xususiyat kasb etishiga qaratilgan e'tirozlar hisoblanadi va arastu o'zining ontologik qarashlarida o'sha metafizikasini hali siz bilan keyingi ma'ruzada gaplashamiz ayni masalani bir muncha tuzatishga uringanligini uh, ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan arastu e, aflotun qarashlaridan e, tanqid qilib o'z qarashlarini mustaqil tarzda yaratar ekan arastu qarashlarini alohida e, aflotindan e, aflotun qarashlaridan xoli tarzda mustaqil arastu qarashlarini e, ko'rib chiqishda avvalo uning e, fanlar tasnifi borasidagi fikrlarini ko'rib chiqishga to'g'ri keladi arastu e, o'z davrida fanlarni uch guruhga ajratadi birinchisi nazariy fanlar bunga metafizika fizika psixologiya va matematika fanlaridan tashkil topadi ikkinchi fanlar ə, fanlar turkumiga esa amaliy fanlar kiradi bularga axloq va siyosat fanlarini arastu kiritadi uchinchi yo'nalishdagi fanlar ijodiy fanlar yoki mahsuldor fanlar hisoblanadi bu o'sha muayyan obyektni yaratishga qaratilgan hunarmandchilikka o'xshash uh, fanlar kiritiladi arastu o'z uh, qarashlarida uh, fanlar tasnifi borasidagi qarashlarida nazariy fanlarga birlamchi ahamiyat beradi ya'ni o'sha chunki nazariy fanlar faqat bilish uchun bilishga mo'ljallangan faqatgina bilim uchun uchunbiim bilim, bilim uchun bilish jarayoni amalga oshiriladigan fanlarga E, e, birinchi e'tiborni qaratadi amaliy fanlar esa e, insonning axloqiy takomili uchun bilim olinadigan fanlar hisoblanadi deydi uchinchi ijodiy fanlar yoki o'sha mahsuldor fanlar esa biror bir narsani yaratish biror bir obyekt yoki predmetni yaratishga yaratish maqsadi yaratishni o'rganish uchun bilim olinadigan fanlar hisoblanadi deydi va o'z fanlar tasnifida eng muhim o'rinni bu arastu nazariy fanlarga beradi va bular haqiqiy birinchi birlam muhim fanlar ekanligini ta'kidlab o'tadi endi ayni tasnifga ko'ra arastov qarashlarini alohida alohida ko'rib chiqamiz ya'ni metafizikasi fizikasi va o'sha uning axloqiy qarashlari va hokazo qarashlarini aynan mana shu tasnifdan e, kelib chiqqan holda imkon qadar siz bilan keyingi darslarimizda ko'rib o'tishimiz mumkin bo'ladi umuman olganda e, ar arastu e, hayoti ijodi asarlari borasidagi fikrlarimizni xulosalaydigan bo'lsak birinchidan arastu yuksak e, ma'naviy muhitda e, yaxshi ma'naviy muhitda tarbiya topdi uning e, tarbiya topishida o'sha e, qirol saroyi muhiti o'sha e, tog'asining ko'makchiligi e, juda katta ahamiyat e, kasb etdi uning qarashlari shakllanishida ayniqsa tog'asining e, uni kitob bilan ta'minlab turishi alohida ahamiyat kasb etdi e, va qolaversa aflotun e, akademiyasidagi tahsi e, tahsillari e, arasto qarashida qarashlari e, shakllanishida juda katta rol o'ynadi ikkinchidan arastu asarlari haqidagi fikrlarimizni umumlashtiradigan bo'lsak arastu asarlari o'zigacha bo'lgan mutafakkirlar qarashlaridan nisbatan ilmiyligi akademik uslubga tayanganligi va mavzular qamrovi sohalar qamrovi bilan sohalar qamrovining kengligi bilan ajralib turadi uchinchidan uh, aflotunning uh, g'oyalar haqidagi qarashlariga bo'lgan e'tirozlar e'tirozi esa arastuning o'sha uh, uh, yuqorida ham aytganimizdek uh, aflotun uh, g'oyalar olamini hissiy dunyodan alohida ajratib antologik transsendent olam deb uh, aytgan fikriga bo'lgan e'tirozlari va soddaroq qilib aytsak o'sha hissiy uh, dunyo bilan uh, g'oyalar olamini birlashtirishga bo'lgan arastu intilishidan kelib chiqqan deyish mumkin va nihoyat o'sha arastu o'z davrida ungacha bo'lgan mutafakkirlardan farqli ravishda mavjud fanlarning tasnifini amalga oshirdi va ularning qaysi biri qanday maqsadda qo'llanilishini qanday maqsadda o'rganilishini tushuntirib berganligini ko'rishimiz mumkin va adabiyotlar ro'yxatini quyidagi adabiyotlar ro'yxati mazkur ma'ruzamizni to'ldirishda boyitishda o'ziga xos vosita vazifasini ham o'tashi mumkin